tark etmoqda. 10 kishi bo'lib qoldik. Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov, bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Islom Ismoilov. Zarba berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Va endi bunisi ko'p. Nima bu do'stlar? So'nggi umid golli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Penalti! Shammari. Kurashamiz.